Yaqinlarim, yaqinlarim, ay, shu qaranglar, nimalar bo'lyapti, qanchalik narx navolar qaytib tushayotganini ko'rasizlar. Toshkent viloyati, Zangiota tumanida Kichik Qani mahallasi. Qaranglar, zo'r mahalla, yaxshi mahalla, gaz, свет, suvlari bor. 12 sotik, bir 6-7 xonasi bor joyi yer hisobida berib yuborishyapti. Haqiqatdan arzon deyapti. Mana shu mahallada so'rashsin deyaptilar. Пустой, quruq yer nechi pul bo'lsa, o'shandan ham arzon beraman uy joylari bilan, deyilyapti. Pastda nomerlari. Yuringlar, mana kanalizatsiya. Mahalla zo'r ekan, tinch ekan. Ey, yaqinlarim, mabodo sizlar ham реально, rost ekan, реально uyni sotmoqchi bo'lsanglar, arzonga sotilguncha reklama qilib beryapti O'zbegim uylari. YouTube, Instagram, Telegram, TikTok kanallariga qo'yib beryapmiz sotilguncha. Sotilgandan keyin qolgan pulni berib yuborsanglar bo'ldi, aldamasdan kimlargadir o'xshab. Yuringchi, bismillahi rohmanir rohim. Uy вообще dahshat, 12 sotik, teglari podvol, сплошной bizneslar ham qilsanglar bo'ladi. O'zi ham bu yoq taraf o'zida bir olti xona so'rila. Qaranglar, kattagina, gaz, свет, suvlari bor. Bu yoqda mana uylarimiz. Uylarimiz paxsadan bo'lgan ekan, yaqinlar. Paxsa devorlar, bilasizlar, qishda issiqqina, yozda muzdekkina, zo'r joyli ekan. Shu turishida tashlab chiqib ketamiz deyilyapti, hech narsa olmaymiz deyilyapti. Bu yoqlarni yangi qurishgan ekan. Kiring, ko'rsating, tezlashib, tezlashib kelib gaplashinglar. Ancha arzonga berib yuboraman. Man aytyapman bularga: "E, narxini ayting, ko'rsatamiz tez tez yonlarini ham, chaqqon chaqqon bo'lamiz. Narxlarni ayting, стартовый narxini", desangiz, bular qimmat etib qo'yishdan qo'rqishyapti. Nimagaki biza sotishimiz kerak tezroq, o'shanga bir qimmat etib qo'ymaylik, bir telefon qilishsin, maslahatlashib, nechi pulga olishsa ham berib yuboramiz, deyishyapti. U tepada boloxonalari bor. Yuring, operator, bu yoqda bundoq chiqingda, tepaga xonalarni bitta ikkitasini bo'lsa ham ko'rsatib bering. Bemalol uchta to'rtta aka ukaga joy qilib olsanglar bo'lar ekan. 12 sotik, olti xona, yana tepada boloxonalari bor, zallari bor va oldilarini ham o'rab tayyor. Uchastkani kattaligi uchun yer hisob. Toshkent viloyati, Zangiota tumani, Kichik Qani mahallasi, birinchi tor ko'cha, beshinchi xonadon. Mana shunaqa joylar. Yuring, operator, u yoqlarida odam bor ekan, kirmadik. Mana bu so'rilari hammasi qoladi. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yer hisobida, 12 sotik. Pastda egasini nomer. Bizaga xizmatlar bo'lsa, O'zbegim uylariga tepada nomerlarimiz. Sog' bo'linglar, kanalga obuna bo'linglar. Biza ketdik.